yurtimizda paxta 2023 mavsumi qizg'in davom etmoqda ko'pchilik ko'ngilli yurtdoshlarimiz paxta mavsumida ixtiyoriy tarzda ishtirok qilib dalalarda yetishtirilgan hosilni yig'ib terishda o'zlarining jonbozligini ko'rsatmoqda bu ishlarga kuni kecha liqala tumanidagi fidoyi yoshlar atriyati ham hissa qo'shdi yoshlar ishlari agentligi liqala tumani bo'limi va mahallalardagi yoshlar yetakchilari tashabbusi bilan ko'ngilli yoshlardan iborat fidoyi yoshlar atriyati tashkil qilindi va kuni kecha tumanning ikkinchi sektor hududidagi sharq yulduzovul fuqarolar yig'ini hududidagi toproqqala cho'lqivari fermer xo'jaligining 72 gektar yer maydoniga ge kelgan paxta hosilini terishda o'z hissasini qo'shdi fermer xo'jaligida paxta topshirish rejasi 123 tonna bo'lsa shu paytgacha ko'ngilli yurtdoshlarimiz tomonidan terilgan paxtalar 80 tonna bo'lgan edi yoshlarning tashabbuslari bilan bu xirmonga yana oz bo'lsa ham paxta yig'ildi yoshlar ham bekorga ushbu dala maydonni tanlashmagan ko'rinadi chunki fermer xo'jaligi ish boshqaruvchisining aytishiga ko'ra bu yerning paxtalari anchagina yaxshi hosil bergan elliqoa tumani sharqulduzi ovil fuqarolr yig'inida joylashgan tuproqqala o'lqvolari fermer xo'jaligidamiz xo'jaligining ish yurituvchisiman shu xo'jaligimizda yetmish ikki gektar yerga paxta ekilgan ekkanmiz shu paxtamiz hozirgi kunda sakson tonna paxta topshirdik o'ttiz o'ttiz bir sentnerdan paxta hosil olib turibmiz xudo xohlasa oldimizdagi rejani ortig'i bilan bajarishga harakat qilyapmiz hozirgi kunda saksonta e, paxtakorlarimiz paxta termoqda paxta yig'im terim paytda shu paxta pullarini o'z vaqtida berib issiq ovqat bilan ta'minlab bordi keldi yo'lni yol, ham transport bilan ta'minlaganmiz hozirgi kunda oldimizga qo'ygan rejamizni ikki yuz yigirma uch tonna planimiz bor xudo xohlasa shu planimizni ortig'i bilan bajarishga harakat qilyapmiz ushbu fermer xo'jaligida fidoyilik qilib paxta tergan yoshlarimizga va ko'ngilli yurtdoshlarimizga dala boshida xalqimizning sevimli taomi hisoblangan osh pishirildi va paxta yig'im terim jarayonida faol qatnashgan eng yosh ilg'or terimchilar aniqlanib tashkilotchilar tomonidan sovg'alar topshirildi tumanimiz yoshlarini paxta yig'im terimida faol bo'lishlarga chaqirib qolamiz